Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, oqdoq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz: Moskva, metro Avtozavodskoy, Sankt-Peterburg, Senoy plosh. O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Do'stlar, yomg'ir yog'yapti, nima qilamiz endi? Bugun Andijondamiz, xudo xohlasa yakshanba. Ko'rib turganlardek mashinalar hali 8:41, lekin u farasini ham o'chirmabdi, brat. Sizlarga arzon, kopeyka narxidagi mashinalardan ko'rsatishga harakat qilaman. Zontiydi mashinada qoldiribmiz akalar, bu mustaqil bo'lsam bo'lardi. Assalomu alaykum, qandaysiz aka? Bo'lyapti mashinalar, charchamayman. Nima gaplar? Yuribsizmi? Akalar, buni yili necha? 15. Kraskasichi? Kapotda do'stlar, krilo'da bor ekan. Ballarimizni ko'ringlar holatlarini. Yurgani qancha buni? 102 ming? O'zinikimi? Qayerda mashinasi aka bu? Sons gibrid konditsionerlar ishlaydi mishapim? Insonga hadya berish borasida biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Ota-onani holidan xabar olish va qarindoshlarni xursand qilish, sovg'alar ulashish ham bir savobli ishdir. Siz ham yaqinlaringizni shunday quvontiringki, bir umr esdan chiqmaydigan bo'lib qalblariga muhrlansin. Bilasizmi, xohlagan paytingizda yilning har qaysi faslida, oy va kunlarida bemalol berishingiz mumkin bo'lgan sovg'a mavjud. Bu islomiy sovg'alardir. Agar sizga ham xuddi shunaqa sovg'alarimiz kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vodiy bo'lab tabriknoma xizmati ham mavjud. Furisinga savolda. Tespay bu nima? Tespay bu Rossiyada ishlab uyiga pul jo'natish uchun eng qulay ilova. Uni qulayligi uchun, qulayligi bankka borib pul jo'natish shart emas. Qara, telefoningda App Store yoki Play Market bormi? Shu Tespay ilovasini skechat qilasan. O'zbekistonga xohlasang Uzcard, xohlasang Humo, Lubboy kartaga pul jo'natish mumkin. Undan tashqari Rossiyada turib suv, gaz, svet, xullas Lubboy kommunal to'lovlarni to'lashing mumkin. Eng qulay kurslar faqat Tespayda. Ha, u demak sen Tespay chuni ekaning, ha? Sashka, tez tur yo'q bo'da berdim. Men kimga gapiryapman shuncha? Tespay, eng qulay kurslar faqat Tespay. Tespay, Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Kansenelari bor ekan do'stlar. Bu sutrlar yechilmaganmi? Yechilganmi? Yechilgan ekan akalar, ko'ringlar holatini. Akamiz o'zlari nomida pavrotniklar, salonlar do'stlar, pokiza mana. Bitta ko'rib bahosini berasizlar akalar. Linonum, polik, orqaga tonirovka do'stlar. Hamda avtomashina mana bu tomonlarini ham ko'ringlar holatlarini. Chiroyli qilib, kelishtirib. Puli qancha buni aka? 6000. 6000 akalar kamini qilib beramiz. 15. Ana pollar. Nasiya savdochi berasizmi? Bank qilib beraveramiz. Bozor qancha qilyapti buni bozor? Bozor har kuni 53 ga beriladi. Bugun 5300 ga do'stlar berilmayapti. Nomerni ayting aka. 94-li. 94-li? Yo, 90-li. Aha, o'z nomingiz bering nomi. Soat do'stlar 254 0107 do'stlar. Soat 844, 7-yil sanani ko'ryapsizlar jigarlar. Xudo xohlasa sizlar like bosib tursizlar. Nexia'larni arzonroqini ko'rsatishga harakat qilaman. Necha buning aka? 11. Kraskasichi? Asujit bo'lgan. Asujit kaltagi, chkaltagi. Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Yurgani qancha buni? 598 ming. O'ziniki probek. Oldilarchi yechilmaganmi? Yo'q, butun. Butun akalar. 500 ming yurgan ekan mashina, metan gazlari bor, gidravlikasi, motori Sons gibrid, ekonomichli motor do'stlar. Lux bez konditsioner, ana sizga bavonlarimiz ko'rinishi. Orqaga do'stlar tonirovkalar qilingan. Salonlarimiz, Linonum Polux, Genia holatlari mana. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketsizlar bo'ladi. Tomondan ko'rinishlari, choklari, jigarlari. Gap yo'q, hamda avtomashinani bu holatlarini ham ko'ringlar. Bo'laveradi aka, motor hadovi yaxshimi? Yurish turishda kamchiligi yo'q. Pulini qancha deyapsiz buni? Pulini 4,5 ming yaqinlashtiryapti. 4,5 ming yaqinlashtirib aytyapsiz. Kelishib beraman. Nasiya savdochi? Naq savdogar. To'rda pastidachi? Yo'q, to'rda pasti beraman. To'rda tepasida ekan akalar, murojaat qilaveramiz. Molim bor, qo'yim bor, ajdani qilib beraverasiz. Bo'laveradi.
Nomerni ayting. 90. Aha. 211 88 87. Akalar, telefon qilasizlar. Buning yili necha aka? 9 kraskasi. 10% bor. Petnolari bor. Oldlari yaxshimi, sitrlar? Qayerda mashinasi? Bloshi 1.6 konditsionerlari bilan do'stlar, metan gazlari, sizlarga holati. Bu sitr yetilmagan deyapsiz? Konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi. Aka, balonlari, anasarga ko'rinishlari, holatlari. Bemalol uka jonim deganlarga salon, linonim, polik, sideniyalar setti, bar, katalog do'stlar, chexol, eshiklarimizni ko'ryapsizlar, bemalol murojaat qilasiz. Ham avtomashinani bu tomondan ham do'stlar ko'rinishlari. Qani okam bagachi so'raganlarga. Ana do'stlar, choklarini bitta ko'yinglar, aytilgandek gazlari temir va tomondan ko'rinishi. Qancha buni pul aka? 4800 kamini qilib beramiz. Nasiyagach? Bank beradi. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor aylanib 5000. To'rni pastni berasizmi buni? Nomerni ayting. 95li. Aha. 050. Aha. 0014. 0014. Bozoringiz bersin aka. Akalar, telefon qilamiz, murojaat qilamiz. Yomg'irlar ham yog'ib yordi. Endi nima qilamiz? Buni yili necha aka? 9. Ha? Yo'q. Kraskasichi? 3 ta 5-nosi bor. Aka, boshqa kanallar olyapti. Yurgani qancha buni? 530. Pulichi? 4800 kam bor. Nasiya savdoga berasizmi? Bozor qancha qilyapti buni? 42. Nomeringiz aytib qo'ying. 94. Aha. 296. 0400. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Akalar, 4200 bozor qilibdi, berilmayapti. 4800 kami bor ukam deyamoqda. Ha, sizlarga avtomashinani ham ko'ringlar holatlarini. Bemalol sharoitga qarab olib ketsizlar bo'ladi. Hop, boy aka charchamayapsizmi? Tramvayor motor ekan. Bitta telefon qo'yinglar akalar. Kelinglar, ko'ringlar olib ketaverasizlar. Biz davom etamiz. Har doimda do'stlar. Mana qistalnoyni ham ko'rsatmoqchi edim, egalari yo'q ekan buni. Nexia 1lar, Nexia 1lardan ham o'tgangi videolarda ko'rsatganman do'stlar, imkon qadar. Lasettiydi yili necha aka? 11. Kraskasichi? Yurgani qancha? 211 ming yurgan. 10% 15% kraskasi bor, yili 2011. Lasetti do'stlarim. Motor 1.8 gidravlikalari bor. Ana sizlarga holati. Yaxshimi, rasxodlar yo'qmi aka? Hadavoylarichi? Hadavoylari zo'r, rasxodlari yo'q. Salonlarimiz ana sizlarga ko'ringlar holatlarini. Nech pul aytyapsiz buni? 7000. Nasiyagachi? Nasiyaga 5000 pul bo'lsa bo'ladi. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor hali bir oqiga yo'q. 6 ga berasizmi naqdisi? 6 ga. Nomerni ayting. 93. 057 44 99. Barter. Barter bo'ladi. Ajdani. Molim qo'yim sotaman deganga ajdani. Bo'ladi. Unga gaplashaveramiz. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Qanday? Sizga yaxshimisiz? Nima gap aka? Yuribman mana. Hali bu bozorda naqd. Hurmatli obunachilar, aha, boshida bozorga kelib mashina olinglar. Gap yo'q, sog'itmayapsiz. Mashinalarni yo'q, bu yurak anaqa katta-yu, issiq bu. Gap yo'q, gap yo'q. Sog'da yaxshi bo'lyapti. Yuragida o'ti bor akalardan. Lak bosinglar. Bo'ldi, brat, sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, Andijon mashina bozori Xo'jaobod tumanida bo'ladi. Lokatsiyaga kirib turib, navigatorga kirib turib, Andijon Xo'jaobod mashina bozori desizlar, deganlar chiqaveradi. Bu qo'shib bermi aka? Nechi yili? 2007 yomon. Kraskasichi? 20% chiqadi. Yurgani qancha? 240 ming. 2007 20% chiqadi, 340 ming yurgan do'stlar. Tramvayor motor, mana sizlarga konditsionerlari bilan ko'raveramiz. Bo'ldi, mana obunachilar mana shu yerda ekan. Yashang hoj aka. Mejikal pullari bor. Aka, luk qanaqa, o'zingizlar ochganmisizlar? Yo'q, aka, zavodimizda deb aytdim egasi. Suv bu o'tmaydi. Ana do'stlar, sideniya, linonim, polik, bar, magnitofon, luklari sizlarga bonusidan qilib, salonlarimizni ham ko'ryapsizlar holatini. Aka, motor hadovi yaxshimi buni? 40 degan narsasi. Puli qancha puli? Puli arzon do'stlar, murojaat qilaverasizlar. Qani? Xo'p, gazi, metanlari bor. Zapas balon. Aha. Qamoch arginalar, hamma bor. O'zimizlarga arzon qilib bering shuni. Nech pul narxi? Bo'ladi-ku. Ayin tortishadigan qilib ayting, arzonroq qilib.
Nech pul? 4600 ozgina olib beraman. To'rda pastadachi? Yo'q, to'rda past. Bozor qancha qildi aka buni? Shap, aka. Narsa savdoga berasizmi? Yo'q. Oldorqa yaxshi aka buning sitrlari, qozonlari yaxshi. Nomerni ayting. 93-483-1101. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Akalar, Luki boridan so'raganlarga mana Gentradan qayerimkan Mahmudjon deganlarga bosib minib yuraverasizlar. Sizlar naqd pulni olib kelib ko'rsatavoringlar akalar. Akani o'zi biladi. Qanday qilib arzon berib qo'ygan. Shuning uchun cho'chimasdan kelaveringlar, pullar naqd bo'lsa. Bu yerda mana taksisi bor ekan jigarlar. Sotasizmi, ketasizmi? Puli qancha aka buni? 3000 beramiz. Tayyor pul topar Nexia 2 do'stlar 3000 kami bor. Yili nechchi buni? 2010. Kraskasi endi kraska oldorqa butun yon boshqa. Qarang bu, o'chadiganmi, o'chmaydiganmi? Super o'chirib beradi. Qanaqa o'z rangi buni aka? Stalnoy ekan. Inonim qilingan chexol do'stlar, sizlarga patologlarimiz bemalol ko'rasiz. Motorlari yaxshimi aka? Yurgani qancha buni? 1000 mi? 100 mi? 100 ming mi? Bir ko'rib 100 ming mi shunda? 1000 mi? Ha, million mi? Qani? Million yuribordingizmi? Maladets. Qani buni tili? Tili ketib qopti. Ha, yo'qmi tili? Tili ketib qolgan ekan. 1.6 ekan aka bu. 1.6 dons do'stlar. Shuni patroniklarni ham ko'rsatib qo'yaylik. So'kishishni bilmaylik yana do'stlar. Oldilari qanaqa aka, yechilganmi? 3000 kam bordingizmi? Ha. Mana do'stlar, bo'ldi, yopib beringchi oldini bitta ko'raylikchi, zazor-pazor yo'qmi, keyin ko'rsatib qo'yay akalarga. Aka, motor rasxoti bormi, yo'qmi? Motor qilin. Hadavoychi. Yurish-turish yaxshi, benzinga yuradi. Qayerda mashinasi bu? 3000 kami bor. Nasiyaga berasizmi buni? Bozor qancha qilyapti, bozor? Do'stlar, 3000 kami bor, mana sizlarga Nexia 2 1 million yurgan ukam deyapti. Liboy ham yuraveradi, bular 2 million, 3 million, 4 million bosaverasizlar do'stlar. Benzin gazga yuraveradi, telefon qilinglar. Aka, bir 2 ning atrofida bo'lsa kerakmi? Deprog'ida nomerni ayting. 91-li. 91-li. 611. 611. 70-01. 70-01. Akalar, telefon qilasizlar. Like bosib qo'yinglar. Yomg'ir yog'yaptimi, yog'maymaptimi aytib qo'ying. Ha, men saloqada yozsam yog'maymi. Mana oddiy xalq aytayapti do'stlar. Like bosib qo'yinglar. Yomg'irda video bo'lyapti. Hozir olish kerak aka buni. Yo, olamiz. Nechchi buni yili? 2004. Kraskasichi? Kraskasi 10%. 10%. Oldilari yaxshimi? Yechilmaganmi? Bir tomon yechildi. Tortib qo'ying chaki. Motor qanaqa motor? Tram bilyormi? 1.5 mi? Dons 1.5 do'stlar. Ana sizlarga motorlari, padranik choklari, metan holatlarini ham ko'ringlar do'stlarim. Rasxoti yo'qmi aka? Rasxoti bor. Bor. Hadavolarichi? Hadavolari zo'r. Hadavolari do'stlarim zo'r. Qayerda mashinasi aka bu? Televizionni. Televizionni do'stlar. Eski mashina bozor, biladi ko'pchilik do'stlar. Pul uchish yapim buni. 1800. Nasiya savdoch. Bankga beramiz, 1000 dollar. Bankga beramiz, 1000 dollar puli borga. Bozor qancha qilyapti bozor? Chiqdi. Endi chiqdingiz. Bo'laveradi. Narigisini yili nechchi? 2006. 6 kraskasichi? Bu do'stlar, Sons Trambler motor. Ko'pchilik biladi, Nexia 1 ni, motori Sons Trambleri eng legendasi do'stlar. Ko'rlar ona choklarini. Salonlarimizni ham bitta ko'rib qo'yamiz akalarim. Bu tomondan stoykalari, holatlari, dola sukam. So'raganlarga. Buni motorda rasxotchi aka? Yo'q. Hadavolari yaxshimi? Yo'q. Hadavolari yaxshi. Akalar. Qani, ustitir yechilmaganmi? Yo'q, oldi bitta. Oldilari pokiz ekan. Orqa. Orqa ham butun. Buni puli qancha aka? 4000 kami bor. 4000 kami bor. Bozor nech pul qildi? Bozor ham endi chiqdi, bozor endi. Bu bankga nech pul? 1000 bersa qolganini bankga beramiz. 1000 bersa qolganini bankga beramiz akalar. Ma'lum bor, qo'yim bor, gajdaniya bor? Eplaymiz. Bartirchi, bartir nima deymiz? Yo, bartirga. Nomerda. 97717777. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar, telefon qilamiz, olib ketaveramiz. Biz davom etamiz. Dollar kursini aytib o'tib ketdi. 1,257,000 ga do'stlar, sotib olsanglar 67,000 bo'ladi. Meta qop qorasi bor ekan. Shuni ham bitta ko'rsataman sizlarga. Yo'q, yo'q, hormaga.
Hakam, qandaysiz? Va alaykum assalom. Tinchmisiz? Bo'lyaptimi? Nima yangir chiqib oldingiz? Akam, buni yili necha? Assalomu alaykum. 9. Qayerda mashinasi bu, aka? Yaxshimisiz? Izboskan. Izboskan? O'z nomingizda? Yurganichi? 470. 470 ming. Kraskasi qanaqa? 100% bo'ladi. Oldi orqani tortib qo'yinchi. Motor rasxati yo'qmi? Yo'q, rasxati. Hada o'ylarichi? Benzin yuradi? Bo'ldi, bo'ldi. Qorasidan so'raganlarga balon maladis. Yangi ekan jigarlar. Yaxshi holatda ekan. Oldi, hozir orqani ham ko'rsatib qo'yaman. Motorlar uka jonim deganlarga 1.6 motor metan gazlari bor do'stlar, bez gidravlika, padraniklarimiz ham mana sizlarga holati. Yaxshi bo'laveradi. Balonlarni ham mana bu tomonlarini ham ko'raylik. Balonlaringiz yaxshi ekan aka. Ha, yaxshi balon. Balonlari yaxshi ekan. Mendes. Orqa tomonlari ham do'stlar, o'zlarini. Nima sotyapsiz buni? Ha? Dehqonchilik. Dehqonchilik ham. Dehqonchilikka pul sarflaysiz. Pul zarlab qolasiz. Naqdga sotasiz buni. Bu narsaga ham. Nech pul narsaga bosh to'lov aka? Bankmi? Dehqonlar ham bankni o'rganib oldi. Aka, bozor qancha qilyapti? Nech pul aytyapsiz? 4000 kam bor. Uydachi oshnog'ayni qilmadimi? Uchta atrofiga berasizmi buni? Naqd pulim bor desa? Ko'ramiz, yaqinlashib. Nomerni ayting. 99 lik. Aha. 790-2706. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalarim kraskasini qayerda dedingiz? Kraska 20% bor. Toshni ayta olasizmi? Mana nariga shu almashgan, toshmiz. Almashgan yanachi? Asha faqat. Old ustitlari yaxshimi? Old eshik do'stlari almashgan ekan. 4000 kami bor. Telefon qilinglar. Halotiga qarab minib ko'rib olib ketsizlar bo'ladi akalarim. Bitta ko'rib bahosini berasizlar. Nomerni aytdingizmi nomerni? Bozoringiz bersin. Lasetti ham qo'shib qo'ya oraga akalarim. Lasetti so'raganlarga bu ham qop qorasidan. Necha yil hoja aka? 10. Motor 1.8 2010 metan gazlari bor do'stlarim. Ko'rib turganlarda holatlari. Kraskasi. Polnisev borgan. Polnisev borgan. Kaltaylari yo'qmi? Oldi orqa yaxshimi? Orqaga tonirovka qilingan do'stlar, oldilari pul. Salonlarimiz ham sidinachi hol bar, patolog do'stlar ko'rurlar holatini. Hamda avtomashinamiz tomonidan. Ey, brat, o'tiravering. Yurgani qancha buni? Yurgani 328 ming. Qayerda mashinasi bor, amak? Asakaniki. Nech pul puli? 5700 ga beramiz. Beramiz 5700 ga. Bozor qancha qilyapti? 5.5 qildi. 5.5 qildi. Nomeringiz? 93 lik. 411 6015. Bo'laveradi, sog' bo'ling. Ma'lum bor, qo'yim bor, garajdanini qilib berasiz. Bu Nexia kimdan? Afzal Qubitman. Yo'q, buni Nexia egalari. Aka, bir 15 ming tuyoq bu yoqda. Assalomu alaykum. Bo'ldi, bo'l. Bo'l. Nexiani tugatib oling. Qayerda? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldimi? Abobt, yapyo. Rahmat aka. Sizdanmi bu? Buning yili nechchi? 12. Kraskasichi? 40% 50%. Qayerda mashinasi bu, aka? Aka. Hakanning mashinasi. Do'stlar, 1.6 motor. Bitta ko'ringlar holatini, ko'rinishlari. Ustitlari qanaqa, aka? Yechilmaganmi? Yurgan qancha dedingiz buni? 460 ming yurgan ekan do'stlar. Salonlarimiz ham bitta ko'ringlar holatini, patologlari, tanirovkalar akalar qilingan bexijolat. Mana dehqonlardan deganlarga, dehqonlardan bugun xudo xolasa bu videoda ko'proq ko'rsatdim. Boy aka. Mana orqalarini ham bitta ko'ringlar do'stlar. Yomg'irda qaranglar. Puli qancha aka? 1.5 ming. Gazis temirmi? 4.5 ming kami bor, ta gazi temir ekan. Balonlarimiz ham, zapaskalari, choklari. Do'stlar, 4.5 ming kami bor. Nasiya chaka gaplashamizmi variantga? Nima sotyapsiz o'zi? Nima sotyapsiz? Yangilayapsiz. Kobaltmi? Bo'laverad. Bozor qildimi bozor aka? Nomeringizni ayting. 77 lik.
0-20-14-44. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Akalarim telefon qilamiz. Bemalol olib ketsalar bo'ladi. Sog' bo'ling, shepa. Xo'p, do'stlar, bugun Andijon mashina bozoridanman sizlarga. Yakshanba kuni bozorimizni qaranglar, mashinalarni qaranglar. Ob-havo qalay, ob-havo nima deyapti akalar? Rasa bozor aylanadigan havo bo'lyapti, zo'r bo'lyapti, yomg'ir yog'ib, ancha salqinlab qolgan. Hamma mazza qilyapti. Sotayotgan ham mazza qilyapti, olayotgan ham mazza qilyapti. Bozor qanaqa bo'lyapti ukam deganlarga, bozor do'stlar zo'r bo'lyapti. Bozorlarimiz sekin yurib qoldi. Yaxshimisizlar? Xo'p, bu qismda do'stlar kobalt olaman. Nexlarni chiqarib yubordim jigarlar, Nexlar 2 qism chiqarib yubordim. 1000 dollar, 800 dollar puli borlarga. Hozir do'stlar navbat kobaltlarga. Kobalt do'stlar oxirgi 2 yilda Gentra'ni ham ortda qoldirib yubordi. Sotuv bo'yicha ham, boshqasi bo'yicha ham o'zlar bilasizlar. Kommentariyaga yozinglar, ko'proq qaysi Kobaltni ko'rsatay. Kobalt ko'rsataymi, Gentra'ni ko'rsataymi? Sharoitga qarab yana ko'rsataveramiz. Boy aka? Ey, boy aka. Qaysi biri nechinchi yil? 13. O'zimizlarga arzon, xudo xolasin. Bir Aziya do'stlar 2013 sakkatiskachalari bilan balonlari 16 215 ga 60 stalnoy svetda tonirovkalar qilingan. Mana bitta ko'ringlarchi holatlarini jigarlar. Telefon qilasizlar, bir Aziya. Motor metallari bor. Kraskasi shepan. Bitta kriloda bor va bitta petnosi bor. Yurgani qancha? 255 ming yurgan. Motor haddan ko'ra yaxshi. Zo'r. Yurish tursa kamchilik yo'q. Umuman kamchilik yo'q. Dokumentlar ham sirasi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Dokumentlar o'zimiz nomimizda. Puli qancha shep? 7.5 ming ham bor. Bozor qancha qilgan? 68 ga bermadim. Nomerni ayting. 90625-45-11. 6800 ga berilmagan Kobalt do'stlar. Olib ketinglar mana. Dokumentlari sirasi bitadi, ko'ngil to'q qo'yinglar. Yetmay qolsa ajdani ham qilib berasiz. Molim bor, qo'yim bor, sotaman desa. Bo'lsa 10-15 kunga mol qo'ydi, sotgancha do'stlar sabr qilaveramiz. Bu ham sizdan. Bu ham olaveringiz. Nechchi buninglar aka? 16 bu. 16. Kraskasichi? 3% 30% kraskasi bor. 3% 30% kraskasi bor do'stlar. 303 ming yurgan. Motor hadovi yaxshimi aka? Yurish turishda kamchiligi yo'q. Chexolli nonun polik patolog do'stlar. Hamma yo'q, xudo xolos ukam yaxshi deyapti. Diskachalarimiz ham Vossen Saka diski, salonlarini ham bitta ko'ylar do'stlarim. Bemalol ko'rib bahosini berasizlar. Yaxshi, orqa tomonlari, oldi tomonlari ukam deganlarga mana balon 17 ekan, 15 ga 65 ekan. Aka, puli qancha buni? 8.5 ming, Mahmudjon. Nasiyagachi? Kelishaveramiz, 5-6 ming puli bo'lsa. 5-6 ming puli bo'lsa, do'stlar, kelishaveramiz. Bozor qancha qilyapti bozor? 7800 bozor qildi. Akalar berilmabdi. Telefon nomeringiz aka? 88 88li. 975 975 0106 0106. Akalarim telefon qiladi. Barter bank bor. Molim bor, qo'yim borga borajdan yo'lsin. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Akalarim telefon qilamiz. Xohlayman mana bu yerda 13 so'zlashmasam. Olasizlar do'stlar, 16si bor. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Sharoitga qarab telefon qilaverasiz. Xo'p, Andijon mashina bozori ma'lumot o'rnida do'stlar, haftani juma kuni, yakshanba kuni bo'ladi. Murojaat qilasizlar, dollar kursini aytib qo'yaman sizlarga. Dollar kursi 1,257,000 bo'lyapti. Sotuvchilar 67 mingga sotib olasizlar. Xohlaganda so'raganmi shunaqa. Bu Kobalt kimdan akalar? Egasi ichida ekan. Xo'sh, bema ekan buni. Kecha juma kuni qo'ydikmi? Bo'ldi, qo'ygan bo'lsak. Do'stlar, buni videosini chiqarib yuborganman, adashmasam. Hozir qo'ymaganimdan chiroyli qilib sizlarga egalaridan ko'rsatishga harakat qilaman. Bu Kobalt kimdan akalar? Bu Kobaltlar sotilyaptimi? Aka. Yo, ko'rgazmaganmi? Bormi siz aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Sog'ingiz yaxshimi? Charchamasdan. Qulayroq. Siz bo'lsa kerak, hozir chaqirib. Assalomu alaykum. Qanday sizga? 2014 toza. Toza. Pozitsiyasi chishib? 2%. Pozitsiyalari 2, 2014 kraska toza. Ochilmagan 270 ming yurgan hali olib qo'y. Habizlargacha bor. Bor. Gazlari metan. Metan. 270 ming yurgan. Motor ochilmagan. Ochilmagan. Yurish turishda kamchiligi yo'q. 100 ming so'm sarfiga joyi yo'q. Hadavoylari joy-joyida. O'ta go'zal. Qayerda mashinasi bu? Asakani. Bir gazman. Asakani mashinasi do'stlar. Bemalol. Ana salonlarimiz ham bitta ko'yinglar. Asakali akalar juda ko'p obunachilarimiz orasida do'stlar. Yong tomon, orqa tomonlarni ham bitta ko'raverasiz. Puli qancha boy aka?
8600 ozgin ekan bo'lmoq. 8600 ozgin ekan bo'l. Nasiya savdoch. Nasiya savdo qila olmaymiz. 3400 puli bo'lsa bankga bera olamiz. Devo mashinaga barter qila olamiz. Bozorchi, bozor qancha qilyapti? Bozor 8250 dollar pul beryapti. 8250 dollar do'stlar pul beryapti. Bo'laveradi. Molim bor, qo'yim borgachi. 10 kun 15 kun gacha bera olamiz. 15 kun gacha do'stlar bera olamiz arzdaniya. Bu ham sizdan. Yili nechchi buni? 2014, ikkinchi paytsa. 444 ming yurgan, pozitsiya 2. 2014. Motor qilingan 4 oy bo'lgan. Kraskasichi aka? Kapot killoda bor. Usletlar o'zini kechilmagan, sepilmagan. Kechilmagan, sepilmagan. Kapot killoda bor, abezlari bor do'stlar. Mana sizlarga bitta ko'ylar holatlarini orqaga tonirovka ham qilib qo'ygan. Salonlarimiz ko'ringlar, nonim chexol bar. Bemalol murojaat qilasizlar akalar. Buni puli qancha aka? 8 ming kami bor. Nasiyaga achi nasiyaga. Nasiya qila olamiz. Bank qilib bera olamiz. 3000 4000 puli borga kelishgan holatda albatta. Nomeringiz hozirga? 94 lik 562 41 41. Akalar unisi ham bunisi ham telefon qila olasizlar. Puli qancha buni? Bo'lishini ayting. Ayting. 3000 ga shunday berib yuboraman. Yilichi? 2009. 4 ta detalni kraskasi bor, ichiga o'tmagan. Aha. 16 lyuks 5 kansen temir gazlarimi. Yurganichi yurgan. 494 ming yurgan. Bunday beramiz. Bank, bank hech narsasi yo'q. Eshitdinglar do'stlar, 3000 naqdga Nexia'ni olib ketaverasiz. Bosib. Sog' bo'ling aka. Biz akalar davom etamiz sizlarga Cobalt'da. Cobalt so'raganlarda. 3300 ga berib yuborasiz. 2010 kirash 2ta detalda bosib kelyo, so'stiram bular. Nasiyaga achi nasiyaga. Bankga beramiz. Motor hadovi yaxshimi? 1500 ming puli bor chiqadi. 1500 ming puli borga chiqaradi bo'lsa, bankga beramiz, so'stiram bular. Nomerni ayting. Assalomu alaykum. 93 lik. Aha. 251. Aha. 44 48. Bo'ldi, gap yo'q. 2010. Nexia 1 ta narxini. Keling, mana Nexia 1 ta puliga Nexia 2 olib ketasizlar jigarlar. Tak, menda yana bitta Cobalt bor ekan do'stlar, Stanley svetda. Shepim charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Boy aka, buni qo'shib qo'yaymi? Nechi yili? 14. Kraskasichi? 10 ta mondo ozmoz bor. Yurgani qancha aka? 500 ming. Motor hadovi yaxshimi? Yurish turishda kamchilik yo'q. Motor hadovlari yaxshi do'stlar, yurish turishlarda kamchiliklar yo'q. Salonlarimiz ana sizlarga linonum, polik, chexol, ichki salon, patologlarni ham ko'ryapsiz. Bemalol murojaat qilib olib ketasizlar do'stlar. Balonlarimiz ham Greenlander. Aytib o'tilgandek akalarim. Avtomashina ana sizlarga abezlargacha bor ekan. Puli qancha aka buni? 7200. Nasiya savdoch berasizmi? Qayerda mashinasi bu? Izboskanning mashinasi. Faqat naqdga do'stlar. Telefon qilasizlar. Bozor qildim bozor. 6.5 atrofida so'rashdi berilmadi akalarim. Nomerni ayting aka. 94 lik 009 5001. Bo'ldi. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Biz akalar davom etamiz. Cobalt olaman deb tushsam. Va alaykum assalom, brat. Tinchmisiz? Charchamayapsizmi? Cobalt olaman deganmi do'stlar? Gentralar yomon ko'p chiqadi. Gentradan siyomga qilaman deganmi? Cobaltlar oldimdan chiqib kelaveradi. Sizlarda ham mana shunaqa amakalar. Bozorga chiqsanglar, yozib qo'yinglar kommentariyada. Biz lekin faqat Cobalt dedikmi? Cobaltlardan imkon qadar ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Iloji bor egalaridan arzonroqdan mana GCS 7 ta 7 bor ekan do'stlar. Shuni sizlarga ham bitta ko'rsatib boraman sizlarga. Akalar, bu kimdan? To'g'ri? Hech bilmay ketibdi. Yili nechchi ekan aka buni? 2013 6552 do'stlar, Cobalt baraka bo'pti. Gap yo'q. Qulluğu bo'lsin olgan odamga. Zo'r opti, maladiz. Bu chaka yili nechchi? 14 aka. Kraskasichi? Kraskasi 30% bor. 30% kraskasi bor, yili 2014. Yurgani chaki? 302 ming. 302 ming yurgan. Motor hadovi yaxshimi? Motor hadovi zo'r. Yurish turishda kamchilik yo'qmi? Pozitsiya nechchi? 2 mi? 3. 3-chi pozitsiyami? Ho'p. Kansenerlar ishlaydi ukam deyapti. Salonlarimiz ham ko'ryapsizlar holatlarini do'stlar. O'z nomingizda? Generalniy. Puli qancha buni? 7200 dan bor beraman. Kraskasini qanaqa dedingiz? 30%. Toshning qayerda?
Trilloman oldu eşiği de. Kapot tübürce gider bu. Böyle olarak. Kayırdı maçtansı bu hagin? Python. 7200 kemi var dostlarım. Bazar kanca gülü ya? 66 gibi inerdik. 66 gibi verilmedi. Nasıl hesabı aç birazsın? Bank bir oranımız. Bank bir oranımız. Numeriz. 99-798-58-44. Bazarız versin haki. Akeler 7200 kemi var. 6600 dolarıya satılmadan. Kobalt sonra gelenlerge. Jonatib qo'yinglar, hozirgi nomerga murojaat qilaversin do'stlar. Telefon qilaversin. Biz akalarim davom etamiz. Sizlarga iloji boricha arzonrog'idan holati yaxshilaridan. Akalar buni yili necha? Assalomu alaykum. Kimdan bu? Voyga qo'shib qo'ying reklamaga. Mahmudjon degan kanal bor bitta. Kichkina kanal bor. Assalomu alaykum. Rahmat. Rahmat. Aha. Yaxshi mashina? Har doim har xil bo'ladi. Rahmat katta. Tinch bo'ling. Bozordan ko'ring, bozorda ham ko'p bu mashina aka. Pulingiz naqdmi? Ha, naqd bo'lsa 2 marta to'lasiz. Yili necha aka buni? 19 kraskasi qanaqa? Kapot krilo orqa krilo. Kapot krilo orqa krilo degan do'stlar. Yurgani chaki yurgani. 159. Balonlari mana do'stlar. Yili yangidan so'raganlarga 19-yilgi. Pozitsiyalar ikki akalarim. Bemol ko'rasizlar. Bu tomonlarni ham ko'rlar holatlarini. Aka, narx qancha buni? Brat, uje xaridorlar keldi, men kelgandim, xaridor keldi. Spoiler qara, yarashibdi akalar. Uski sizdan qo'yish kerakda buni. Aka, puli qancha buni? 92 kam bor. 92 kami bor. Nasiya savdo oching. Bozor qancha qilyapti? Berishyapti. Nomeringiz? Nomeringiz? 93-lik. 445. 36-36. Akalar telefon qilib, olib ketasizlar. Biz davom etamiz. Imkon qadar do'stlar. Arzonroqdan ko'rsatadiganim sari hech chiqmayapti shu obunachilarga do'stlar. Yaxshi holat deysa, puli arzon bo'lsa, Mahmudjon. Ko'rsatuvga joni mana menda like bosadigan deganlarga imkon qadar do'stlar harakat qilaman. Xo'p, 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 xo'p. Oshatda mana yana bitta Cobalt bor ekan. Maştrek kremancadan beri turup tadaşmasam dostlar. Son kadar moşna pürüşlerden mas, evgilerden bitti hareket kalelisler üçün cigerler. Bakalar her doğan kursatama, kök kursatama. Sizler bolsa like bası buylar, kanalga abone buylar dostlar. Bitti bitti. Yaşı niyetlerdi, kamente kaldırıp döşü istanışmasın cigerler. Cendra hali başlamadı, make Cobalt tügat vali. Haa keleme. Hani dostlar, mehirde yaşı Cobaltları var ekim. Bunu yılı net çekeler. Kimden? Kraskasçı. 2014 krile kapot dostlar. Oldu da yaptı. Maşınamız korukken bu sefer metan gazları var. Yürgeni çeki? 200 bin. Kayırdı maşınası bu? Şaharda maşınası dostlar. Benim o dokumentini sorup, soruşturup ne derse yapmış orası. Motor hadavı yakışı maki? Mekanik astan ülkem köpü aytırdı genlerge. O da olası bu videoda mekanik karok kobollardan köp gene kıl yapan dostlar. Adır getip koyarsa, belseler bilarsa. Pulu için? 7600 kamı bor. Nasıl sağda o çakı? Barter bank. Bozor kanca kıl ya? Ötken bozor 73 verişimde bir mu oluyor, yengi rau veri olamız. Ötken bozor 73'e verilmegen, bu bozor yengi rau veriyemiz. Ne olmayız? 94 değil. 774 0001. Valla ki bozor izbersi. Akeler bana ötken bozor satma odun bu sefer yengi rau vereme. Sonra genler gökeme. Ayta orayın digenler için. Telefon kulağı asıl. Bu sizden mi? Neçi bu neyli? 60 bin yürgen. 60 bin yürgen. Sağda klasika. Beyzin. Mekanike. Mekanike 2020 60 bin yürgen toza gaz yok benzin dostlar. Yürüştürüşte kemçilik yok ha ki? Yok. Ne dostlar salonlarımızı hem koruyorlar halatını. İçileri, korumuşları. Tanrıfkar kılıngen dostlar. Mutlum onların hem bitti kurasal halatlarını.
چرایلی خلاب آب که تو راست را که دارم بنزین این بریلر بگشت زپس که لردیم بیت کویلر پولنارن گاز واش شور نمگن پولو قن چکی؟ 10.500 نسیه سادا چی بیرست سمی؟ بازار قن چکلی هم؟ یه حال کمان سورشم بارتر چی بارتر؟ پول گریگه نه فقط نومیریز کسی نومیریز کسی کمی نومیری بیریم 90-625-20-25 بول دکه بزاریز برسیم اکیلر تلفون کلا باب که تمیز مراجعت کلا برانس ده نیرده منه یعنی بیت خواجه تا قدن دوستار کوبلت برا که بو اونو چه کلی گمیمش برا چرچه من اپسیمه بای که بونه چه خوش قیمه کراس کس خانه ده اون تمانده 30 فایز یل 2013 431 مین یورگن دوستر سرگه یعنی بیت کوبلت عبیزلاره برا که موتورلارنی حاضر سوراب قویمان بر قطار ماشینانی پولی 8 مین کمی بار جیان دیموخته جیان تاوینگی سویان موتور هدوا یخشی میشه بونه دولاسه کمچیلیکلری یوق تلفن قلاسلر کلیب کورب شرایط یقره ماشینانی آب کتورسلر نومریز مانا و 70 مس 94 777 01 70 تلفن قویلر 8 مین کم بار نسیه سادا چمک فقط پول نقد کن. هزاریز برسه. اگر تلفن کلپ، آب کتیلا، لایک باس، باشه استنچ باس. نماش نه. کابل تولیپ نه. دوامی تام زکلارم. شب بونی چه؟ خوش پی میل نه چه؟ سیدامو بو؟ بو سیدامو؟ یل چی؟ اون توکس. کراس کس کنه کاکی؟ کراس کلاره تازه. پایی سیکی. میخانیکه 206000 یورگن. کان سنیلار بار. آرکلاری چیکم دیگه نرگه کویلر من خالات لارنه کورنش لاره پاتالوگ لاره دوسته بیم آو. اکه موتور هدوه یهشم بونه؟ موتور هدوه یهشی دو. توکس یارم کم با؟ نسی سال داشت بیرستم؟ یا نه. بازار گنج قلیه؟ بازار سهصد توکس بیت. نه میریس. 90 برلی. 875 12-22 بله که بازاریز برسن نکدر تلفن کلیب آب که تمیز باسی در گازن بو چی شپم خوش بیم خوشیم دمشه دمشه یگرمه کراس کس چیم مشکری لده دوستان منو پس تورد دیم منو پس کارنز دباره کن دوستان یورگانه کن چکه بونه بروزون آلتمی مطور حده و یخشم قیرد ماش نست شخر خان دوستان رادار دارم اکلاس، بونوس من. رادار دارم پلا. یه، اکلار. رادار که کابل لر تشب کویگان بیت دور نتاست لر که تور است لر. بایا که چرچه من اسلام. آبیز لاره میتان لاره چون چی پکلی نیا کلار کرور است لر. تکنیک حالات کمچه دیگه گاه که. لکی میتان بیت آن سراز. پول کنچه بونه؟ 10000 اکلار کم بار. ناسی سعدا گه براست من؟ بازار کنچه کلیا. 91 گه دوستار بیرلمه یبت که نومیریز اکی 94 562-01-62 بل بزاریز برسن اکی سابولی اکیلارم تلفون قلامز بیم اول مراجد قلامز نیچ بلگه بیرمه گنی گه چه سوره بیر یپنی لایک باس پوشی سنچماسه بونو آگم من اوتکم بزار بونو قویگم من دوستار تاک اومه گندم براتش که باس که اندگن لرگه آزار ایگلردن کورساتمز اکیلارم چرالی قلب کلشتریف ماشین قلب سر شد لایک تو باسید کمین تر یک آزد کنال گا بونه بوله بنا میلیون تا قرسر بولده که دارم قویه هم بزگی قوی بیلده بو چی شپم یگیرمه کراس کس خانه که آزگینه یورگانه خانچه ایده 65 مین من اکی در رابیز لار بلند ترون چپا کلینه میتن لاره بار یروش دروش یخشم بونه من اکیلارم گرگم پزید سیکی میخانیک کروب که کوبل جدو کوب چیلی سوری هم تکیلار افتامت ماسو که میخانیک هستن کوب رو که ارساتین لحشت بز باسمز بنا پد درشکن بز بیرمز اکین قرقای دیاب تار کلاگی من سپولیو لارخ بویگن پولو قن چکی؟ 10700 نسیه سادا چی؟ وریانت که وریانت که؟
Ya bu variant emas, o'sha bu majdaniyayu. Biz ham o'ldirdingiz. Bank berlar aka. Bank berlar. Bozor qancha qilyapti buni? 1250 qilishdi aytalapti aka. Aytamanda. Anochi barteri bor? Bor aka, Damaslarga bor aka. Damaslarga? Farq yo'q, yangi bo'lsa yangi, eski bo'lsa eski. Nomerni ayting. 88 ni 831 99 19. Bo'ldi. Akalarim telefon qilamiz, bemol murojaat qilib olib ketamiz. Like bosib qo'yishdan chiqmasin. Sog' bo'ling aka. Rahmat katta. Так, do'stlar, shu bilan Cobalt qatoridan safarimiz qaridi. Endi akalar, Gentra'ni bosamiz. Sizlar bo'lsa ajratgan vaqtlarga rozi bo'linglar, like bosib qo'yishdan chiqmasin. Bosib o'rasizlar.